Hurmatli do'stlar, mana Nexia 3 avtomobil 2019, yurgani qancha usta buni? 95 ming yurgan, 1.5 motor, 502 румда ichida turibdi, gaz reduktorlari bor, ABS bor, konditsioner, mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Paysaga avtomat, xo'sh, o'zini Kobalt diska taqilgan bunga, oq rangda. Audio sistemaga mana bunda o'zini заводской, paysaga avtomat коробка, treker rul, 3D ko'ri tashalgan, o'zini заводской чехол da qolgan, чехол kir bo'lmasligi uchun пленка kiygizib qo'yishgan. Nimasi bor? Чехол i ham bor. Mana чехол i ham bor ekan. O'zlaring kirib tirikchilikmi? O'zlaringniki. Xo'p, mana чехол lar ekan. Barlari ham bor ekan. Temir gaz balon, запас balon, ключ домкрат bo'lishi kerak. Bor ekan. Usta bu. Motorda, коробка da, ходовой da muammo yo'q, top-toza. Краска sichi? Barter variant bo'ladimi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd, yetmaganiga bir ikki oyga mol qo'yib sotib olguncha bo'laveradi. Qancha deymiz aka buni? 9200 kelishamiz. 9200 kelishamiz. Shatriga 8 ga beramizmi? Bittada sanashga. 806 shatriga eshitdim. 806 ga kirdi. O'shandan yursa beriladi. Generalni ham chiqaradimi? Ha, lekin muammo yo'q aka. Dokument muammo yo'q. Xo'p. Nomer aytib yuboring. 93lik 93lik 054 054 43 38. 43 38. Mana hurmatli do'stlar, 95 ming yurgan, 2019-yil. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar, 85 ming yurgan 2019-yil Nexus 3 avtomobilimiz, ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, benzin ekonom datchiklari bor, mana motorlarning holati, gaz reduktorlari turibdi. Stator akkumulyator, Kobalt diska taqilgan bunga. Pozitsiya keladigan bo'lsak, ikkinchi pozitsiya, audio sistemalari bor, резиновый ko'rib tashalgan, o'zini заводской чехол da qolgan mashina. Mana bu salonda holat, salon oynalariga тонировка tortilgan. Ko'rishlaringiz mumkin, mexanika. Xo'p, buni temir gaz balon, запас balon, ключ домкрат, mana bu choklarni holat. Uka, bu 2019 85 ming yurgan. Buni motorda, коробка da, ходовой da расход bormi, yo'qmi? Hech qanaqa ishi yo'q. Краска sichi? Ash pastda. Qolgan yog'i? Toza. Barter variant bo'ladimi? Faqat naqd, ketmaganiga bir ikki oyga mol qo'yib sotib olguncha. Bir oyga. Qancha deymiz buni? 8 ekan bu. 8 ming kami bor. Bittada sanashga 72 ga beramizmi? Bozor qancha qildi? Bu ham endi birinchi bozor chiqdi. Bo'ldi, xo'p. Nomer aytavering. 99lik 935 87 50. Mana hurmatli do'stlar, 85 ming yurgan 2019-yil ikkinchi paysi. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Uka rahmat, bozoringlarni bersin. Hurmatli do'stlar, 2018 124 ming deyapsizmi? 124 ming yurgan Nexia 3 avtomobilimiz, ABS bor, konditsioner, 1.5 motor, benzin ekonom datchiklar turibdi, 4-поколение metan, sezam akkumulyator, mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Краска bormi yo'qmi? Mana balonlarning holati. Paysaga ikkinchi paysi, audio sistemalari bor. Chiroyli qilib holat kiygizib qo'yishgan. Kovrigi yo'qmi aka buni? O'zingiznikimi bu? Egalarida mana ko'rishlaringiz. Temir gaz balon, запас balon, ключ домкрат bor ekan. Usta buni motorda, коробка da amerikanka stop ekan a? Muammosi yo'q. Краска sichi? Пятно bor. Usta, buni barter variant qilamizmi? Faqat naqdga. Yetmaganiga 1-2 oyga mol qo'yni sotib olguncha yo'l qo'yib beramizmi? Generalni chiqadimi? Qancha deymiz, aka, buni? 7700 ozgina tushib beramiz. 7300 ozgina tushib beramiz. 7300 dan ozgina tushib beramiz. 6 ga beramiz, shatirga bittada sanashga. Bozor qancha qildi? Sir bo'lmasa. Bitta ozgina pastroq qildi. 7 dan ozgina pastroq qildi. Xo'p, nomeringizni aytib yuboring. 95lik. 95lik. 775 00 20. 775 00 20. Generalni ham chiqaradi, aka, xudo xohlasa bu. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilishlaringiz mumkin.